Assalomu alaykum, hurmatli tinglovchilar. Fuqarolik jamiyati asoslari kursi doirasida bugun ikkinchi mavzuni ko'rib chiqamiz. Ushbu mavzu fuqarolik jamiyatining iqtisodiy asoslariga bag'ishlanadi. Biz birinchi mavzu doirasida fuqarolik jamiyatining ildizlarini ko'rib chiqqan paytda demak, mulkdorlar bilan oddiy fuqarolar, ishchilar o'rtasidagi munosabatlarda o'sha bog'lovchilik rolini o'ynagan ijtimoiy qatlam. Burjua qatlami negizida vujudga kelgan fuqarolik jamiyati kurtaklarini ko'rib chiqqan edik. Biz mana shu ijtimoiy munosabatlarni, mulk egasi bilan ishchi o'rtasidagi munosabatlarni fuqarolik jamiyati har qanaqa formatda tasavvur etgan paytimizda doimo yodda tutishimiz kerak. Fuqarolik jamiyati mulkdor bilan ishchi munosabati. Demak, bu ijtimoiy munosabatlar negizida fuqarolik jamiyati tug'ilgan. Buni esda tutamiz. Endi hozirgi paytda ham yoki o'tgan asrni so'nggi 10 yilliklarida ham, demak, fuqarolik jamiyat deganda nodavlat notijorat tashkilotlar, demak, fuqarolik faollik tushuniladi. Buni, ya'ni fuqarolik faollik bilan nodavlat notijorat tashkilotlar bu o'sha mulkiy munosabatlar ustiga qurilganligi bugun deyarli hech kim nima qilmaydi, eslamaydi. Siyosiy partiyalar ham, kasaba uyushmalari ham yoki nodavlat notijorat tashkilotlar ham o'sha chuqur mulkiy munosabatlarga asoslanmaganligi tufayli o'sha 2 asrdan ortiq vaqt paydo bo'lgan mulkiy munosabatlarga asoslanmaganligi tufayli bugungi kunda kasaba uyushmalari bo'lsin, nodavlat notijorat tashkilotlari bo'lsin yoki siyosiy partiyalar ancha buncha muammolarga duch keladi. Qanday muammolar? Ular jamiyat bilan muloqotda muammolarga duch keladi. Ular davlat hokimiyati bilan munosabatda muammolarga duch keladi. Jamiyat, siyosiy partiyalar bo'lsin yoki nodavlat notijorat tashkilotlari bo'lsin yoki kasaba uyushmalari bo'lsin, bularni asl tashkil etilishdan maqsad, bularni manzili, boradigan oxirgi manzili yoki bularni asosiy missiyasi borasida juda ko'p javobsiz qolgan savollarga ega. Albatta, nodavlat notijorat tashkilotlari, siyosiy partiyalar yoki kasaba uyushmalari o'z talqinlarini o'sha saylov paytida bo'lsin yoki saylovlar orasida o'z faoliyat davomida jamiyatga nima qiladi? E'lon qilib boradi. Ko'pgina hollarda siyosiy partiyalar va boshqa ijtimoiy harakatlar jamiyatda o'z aksini topa olmaydi. Ya'ni ularni jamiyat a'zolari to'liq qo'llab-quvvatlamaydi. Bu yerda
cevapsız kalken son sanaksız savallar var. Mana şu fukaralık cemiyatını klasik mahiyyattaki fukaralık cemiyat bilen bugünkü kundaki o garb dünyasında ham, o ananavi şarkı devletlerde ham mavcut bo'lgan tushunchadagi fuqarolik jamiyati bilan o'zaro aloqasi yo'qligidan kelib chiqadi. Xo'sh, endi biz bevosita o'sha fuqarolik jamiyati iqtisodiy asoslari mavzuimizga qaytamiz. Biz yuqorida aytgandek, yana o'sha mulkiy munosabatlar asoslanganligini qayta-qayta eslashimizga to'g'ri keladi. Davlat va mulkdorlar qatlami orasida vujudga kelgan munosabatlar negizida fuqarolik jamiyatining ildizlarini ko'rish mumkin. Ya'ni davlat o'sha paytda hukmdor bo'lgan, keyinchalik davlat. Davlat bir tarafda, demak, mulkdorlar ikkinchi tarafda. O'rtada yana kim bor? Xalq bor. Demak, uchlamchi. Demak, kuch, davlat, mulkdorlar va xalq. Davlat bilan mulkdorlar o'zaro munozaraga kirishgan paytda, demak, mulkdorlar o'zlarini himoya qilish maqsadida asosiy yuk kimga tushadi? Jamiyatga tushadi. Mana shu formula ishlaydi. Bu yerda davlat bilan mulkdorlar o'rtasida huquqiy davlat masalasi yuzaga chiqadi. Huquqiy davlatda turli shakldagi mulkchilikka asoslangan ishlab chiqarish munosabatlari shakllanadi. Huquqiy davlatda mulk moddiy boyliklarni ishlab chiqaruvchi va iste'mol qiluvchilarga bo'linadi. Yakka holdagi ishlab chiqaruvchi o'z mehnati mahsulini egasi sifatida maydonga chiqadi. Ishlab chiqarish munosabatlari teng. Barcha sohalarda huquq ustuvor, jamoat farovonligi muttasil o'sib boradi. Bu, demak, o'sha huquqiy davlat sharoitida. Bu yerda muhim bo'lgan jihat mulk egasi o'z faoliyatini sohibi. Bu ishlab chiqarish munosabatlari bo'lsin, bu ijtimoiy munosabatlar bo'lsa, o'z manfaatlarini himoya qiluvchi bu, demak, asosiy yetakchi. Bunday holatda fuqarolik jamiyati shakllanishi uchun butun jamiyat uchun umumiy bo'lgan qadriyatlar shakllanishi zarur. Bunday holatda jamiyat a'zolari umum jamoaga xos qadriyatlarga tayanadilar. Ular o'rtasida ishonch hissi shakllanadi. Jamiyatda yagona ma'naviy asos ustiga keladi. Davlatning manfaati alohida bo'lgan paytda, xususiy manfaatlar alohida bo'lgan paytda qanday qilib umumiy manfaat shakllanadi degan savol paydo bo'ladi. Qanday qilib ular o'rtasida o'zaro ishonch paydo bo'ladi? Jamiyatda qanday qilib yagona ma'naviy asos paydo bo'ladi? Bu tabiiy savollar. Bozor munosabatlar sharoitida turli guruhlar, rang-barang etnik guruhlardan tortib professional uyushmalar muttasil ko'payib boradi. Har bir guruhning o'zining manfaati bor. Ana shu guruhlarning maqsadi manfaatlar o'zaro to'qnash kelsa, to'qnash keladi bozor sharoitida. Bu jarayon jamiyatning parchalanishiga emas, balki uni birlashishiga nima qiladi? Xizmat qiladi. Umumiy jamiyatda baribir umumiy manfaatlar bor. Umumiy manfaatlar biz birinchi mavzuda ham aytgandik, xususiy manfaatlardan tashkil topadi. Xususiy mulk va xususiy iqtisodiy manfaatlarga tayanadi. Har bir kishi ertalab uydan ko'chaga chiqar ekan, u shoh bo'lsin, u yirik ishlab chiqaruvchi bo'lsin, u vazir bo'lsin, u bir xususiy kompaniya vakili bo'lsin, u oddiy haydovchi yoki dehqon, hattoki bir
hiç kanaka mülkiden, kasbı korudiga ega bo'lmagan biror bir individ, bir shaxs ko'chaga chiqsa, u albatta iqtisodiy manfaat bilan ko'chaga chiqadi. Ana shu hammani xususiy manfaat bilan ijtimoiy makonga chiqishi o'zaro umumiy aloqadorlikni yuzaga keltiradi. Xususiy manfaatlarning to'qnashuvi ana shu manfaatlarni huquqiy jihatdan tartibga solish zaruratini keltirib chiqaradi. Bu nima degan? Ya'ni jamiyatda hamma xususiy manfaati bor ekan, u ko'chaga chiqqanda ular o'zaro to'qnash kelar ekan. Nega? Zo'ravonlar, kuchi ko'p bo'lgan zo'ravonlar zaif bo'lganlarni nima qilmaydi? Nobud qilmaydi. Sababi bu tarixiy taraqqiyotning qaysi tur bosqichiga kelib nima qilingan? Tartibga, huquqiy jihatdan tartibga solingan. Bir odam ko'chaga chiqqanda har qanaqa xususiy manfaati bo'lsin, u zo'ravon bo'lsin, boshqa bir kishiga tajovuz qiladigan bo'lsa, u qamalishini yaxshi biladi. Xususiy mulk agar erkin bozor munosabatlari o'rnatilgan bo'lsa, shu davlatda xususiy mulk egasi o'z mulkini himoya qilish maqsadida davlat bilan munozaraga kirishi mumkin. Nafaqat boshqa individlar bilan, boshqa bozor subyektlari bilan, balki davlat bilan ham nimaga kiradi? Munozaraga kirishi mumkin. Agar xususiy mulk egalari asosan ko'pgina davlatlarda o'rta qatlamni rivojlantirishga harakat qilinadi. Mana shu o'rta qatlam qanchalik keng bo'lsa, davlat bilan munosabatlarda ta'siri nima qiladi? Kuchli bo'ladi. Ya'ni o'rta qatlam vakillari mamlakat iqtisodiyotida ko'pchilikni tashkil etsa, ularning ta'siri ham kuchli bo'ladi. O'z manfaati yo'lida har qanday tashkiliy va huquqiy xatti-harakatni amalga oshiradi. Ular jipslashib, biror bir masalan qonunchilik palatasiga o'z talabini qo'yishi mumkin. Jamiyat agar aksariyatni tashkil etsa, bu qatlam ana shu holatda umummilliy manfaat va umumiy qadriyatlar nima qiladi? Shakllanadi. Agar o'sha umummilliy manfaat qanday shakllanadi? Umumiy qadriyat qanday shakllanadi? Davlat xususiy mulkka erkinlik bersa, o'rta qatlam safi kengaysa, o'sha davlatga, hukumatga nisbatan hurmat oshadi. Mana shu davlatga, hukumatga xizmat qilishga, mana shu mamlakat hududida yashashga va shu mamlakat fuqaro sifatida soliq to'lashdan g'urur tuyadi. Demak, davlat bajaradigan ish bu yerda har qanaqa iqtisodiy faoliyat bilan shug'ullanishga imkoniyatni imkon qadar kengroq yaratish. Fuqarolik jamiyat negizi shunda. Fuqarolik jamiyatda faqat erkin iqtisodiy munosabatlar kafolatlangan sharoitda fuqarolik jamiyat shakllanadi. Insonning eng fundamental faoliyati bu iqtisodiy faoliyat. Xususiy mulk qanday ahamiyatga ega inson va jamiyat uchun? Xususiy mulk mulkni oqilona boshqarishni rag'batlantiradi. Mulkdorlar o'z mulkini asrash va uni ko'paytirish uchun doimo izlanishda bo'ladi. Aks taqdirda, ya'ni mulk xususiy qatlamlarga emas, balki davlatga tegishli bo'ladigan bo'lsa, bunda mulk qadrsizlanadi. Sho'ro davrida shu tamoyil bor edi. Mulk xalqnikidir degan shunaqa tushuncha bor edi. Lekin xususiy mulk taqiqlangan edi. Xususiy mulkni kengaytirishga harakat qilgan kishilarga, tadbirli, ishbilarmon kishilarga chayqovchi degan tamg'a qo'yiladi.
mulk davlatga daxildor bo'lsa, uni to'liqol asrash imkoniyati susayadi. Dunyodagi eng yirik universitetlar, eng yuqorida turgan 100 ta universitet bor. Ularning aksariyati xususiy universitetlar. Dunyodagi eng yirik kompaniyalar bo'lak. Masal avtokonsernlar, konsernlar bo'lak. Ular xususiy. Xususiy mulk gullab yashnatadi. Mamlakat iqtisodiyoti. Demak, xususiy mulkning erkinligi kafolatlangan sharoitda yangicha qadriyat paydo bo'ladi. Kimdir paypoq ishlab chiqaradi. Kimdir samolyot ishlab chiqaradi. Inson o'zining aqliy qobiliyati, inson o'zini salohiyati, genetik salohiyat dan kelib chiqqan holda iqtisodiy faoliyati bilan shug'ullanadi va daromad oladi. Kimdir 1 dollar topadi bir kunda. Kimdir 100 dollar topadi. Kimdir 100 ming dollar topadi. Faqatgina o'sha dastlabki sharoit kafolatlangan bo'lishi talab etiladi. O'sha holatda insonlar o'rtasida yangicha ma'naviy asos yuzaga keladi. Nega bugun bozor munosabatlari rivojlangan mamlakatlarda davlatga nisbatan soliq to'lovchilar soliq to'lashdan manfaatdor va u g'ururlanadi. Men soliq to'lovchiman. Margaret Thatcher'ni o'sha Timur xonim degan o'sha nom bilan atalgan Buyuk Britaniya bosh vaziri Margaret Thatcher'ni shunaqa bir fikri bor. Davlat bilan mulkdorlar, jamiyat o'rtasidagi munosabatlar nihoyatda murakkab. Siz tasavvur qiling dedi Margaret Thatcher. Bolangiz bitta muzqaymoq olib keldi dedi. Bolangiz muzqaymoqni sizga ko'rsatgan paytda muzqaymoqni bolani qo'lda shartta tortib olingda bitta tishlab oling. Bolangiz sizga qarab baqrayib turgan paytda hayron qolib baqrayib turgan paytda yana ikkinchi marta ham qo'ldan tortib olingda yana bitta tishlab oling. Bu deydi, munosabat deydi. Mulkdor bilan davlat o'rtasidagi munosabat deydi. Mulkdor mablag'ni, iqtisodiy faoliyat bilan mablag'ni topayotgan paytda deydi, davlat uni bir qismini nima qiladi deydi, olib qo'yadi deydi. Jamiyat a'zolari alanglab turgan paytda yana bir marta olib qo'yadi. Bu nima deydi? Bu jamiyatdan to'planadigan soliq. Davlatni hech qachon o'zini puli yo'q deydi. Davlatni puli degan tushunchani o'zi yo'q deydi. Bu soliq to'lovchilarni mablag'i deydi. Demak, davlatni o'zi oladigan byudjetini shakllantirgan mablag'ni ko'paytirish uchun jamiyatga erkin iqtisodiy faoliyat topish uchun imkoniyat yaratish kerak. Jamiyat vulqon singari katta salohiyatga ega. Agar erkin iqtisodiy faoliyat kafolatlansa, jamiyat har qanday tog'ni qulatish imkoniyatiga ega. Innovatsiya texnologiyalarini jamiyat a'zolarini, o'sha mulkdorlar qatlamini o'zi har qanday innovatsiyani, har qanday yirik investitsiyani o'zi topib jalb qilib iqtisodiyotni misli ko'rilmagan darajaga yetkazish qobiliyatiga. Amerika Qo'shma Shtatlari nima uchun bu qadar rivojlangan degan savolga Amerika Qo'shma Shtatlari
İnsan iqtisodi faaliyeti uchun kafolatni 100% ta'minlaydi. Har qanday fuqaro, u qanday pasportga, qaysi mamlakat fuqarosi bo'lishdan qat'i nazar, Amerika tuprog'iga qadam qo'ygan ondan e'tiboran u mablag' topa boshlaydi. Hamma Amerikaga borgan odam Amerikani yaxshi ko'rib qoladi, sababi u non topadi. O'sha kunidan e'tiboran non topadi. U fuqaroligidan qat'i nazar. U mamlakat hududi Amerika hududida qonuniy turibdi yoki noqonuniy turibdi. U faqat jinoyat sodir etmasa bo'ldi. U mablag' topadi. Mana shu erkin iqtisodiy faoliyat kafolatlanganligini o'zi Amerikani jozibador qilgan. Ya'ni iqtisodiy erkinlik kafolatlangan. O'sha holatda bunday mamlakatni jamiyat a'zolari kimnidir qo'liga berib qo'ymaydi. Yangicha ma'naviy asos, yangi qadriyatlar shu shaklda nima qiladi? Vujudga keladi. Demak, inson xususiy faoliyatga ega bo'lgan, iqtisodiy faoliyatga ega. U ishlab chiqarish bo'lsin, u xizmat ko'rsatish bo'lsin, u savdo bo'lsin, u ya'ni bir tasavvur qiling, 1 million so'mlikmi, 10 million so'mlikmi, 100 million so'mlikmi mulkiga ega bo'lsin, ertasi kuni u boshqacha tafakkur qila boshlaydi. Bu bozor munosabatlari deyiladi. Bozor munosabatlarida fuqarolarning tafakkur tarzi rejali iqtisodiyotga nisbatan 10 barobar, 100 barobar qattiq ishlaydi. Biz inqirozli davrlarni boshidan o'tkazgan ikkita davlatni misol keltirishimiz. Bu Germaniya va Yaponiya. Ikkinchi jahon urushidan keyin 10 yil ichida har ikki mamlakat 10 yil ichida misli ko'rilmagan iqtisodiy taraqqiyotga va texnologik taraqqiyotga erishdi. Ya'ni iqtisodiy faoliyatning erkinligi mana shunday natijalarga olib kelgan. Inson o'z mulkini himoyasi yo'lida har qanday faoliyatni amalga oshiradi. Agar davlat huquqiy makon va huquqiy shartlarni yaratsa, u biznes gullab yashnaydi va insonlar soliq to'lashdan qochmaydi, soliq to'lashdan voz kechmaydi va ular mana shu davlatga xizmat qilishdan soliq to'lagan holatda xizmat qilishdan manfaatdor bo'ladi. Ya'ni davlat manfaati bor ekan, jamiyatning manfaati bor. Har bir individning manfaati bor. Siz u individning manfaatini hurmat qilmas ekansiz, u qora iqtisodiyot degan, ya'ni o'sha soliqni to'lamaslik yo'llarini qidira boshlaydi. Demak, biz qisqa aytadigan bo'lsak, fuqaro jamiyatining iqtisodiy asoslari deganda nodavlat nochorlik tashkilotlari haqida, siyosiy partiyalar haqida biz gapirmadik. Chunki fuqarolik jamiyatining iqtisodiy asoslari bor. Mana shu xususiy manfaatlarni xususiy mulkdorlar qatlamini himoyachisi sifatida nima qilish kerak? Siyosiy partiyalar yoki nodavlat notijorat tashkilotlar yoki ijtimoiy qanaqadir siyosiy harakatlar maydonga chiqish kerak. O'sha holatda jamiyat manfaatlari bilan o'sha fuqarolik institutlari deb nom olgan kesim va davlat o'rtasida aloqa nima qilinadi? O'rnatiladi. Agar siyosiy partiya uni nomi nima bo'lsa, qanday nomga ega bo'lmasin, qandaydir ijtimoiy qatlamni, iqtisodiy manfaatini himoya qilmas ekan, u ommabop bo'la olmaydi. Albatta, turli xil maqsadda tashkil bo'lgan siyosiy partiyalar bor yoki nodavlat nochorlik tashkilotlari, masalan, ekologik nodavlat nochorlik tashkilotlari bo'lishi mumkin.
Albatta bular samarador bo'ladi, ularning faoliyati bo'ladi yoki masalan siyosiy partiyalar ham shunaqa bo'ladi. Lekin asosiy masala esdan chiqib ketsa iqtisodiy manfaat. Chunki hamma nima qiladi? Har kuni ma'lum bir miqdorda moddiy ne'mat nima qiladi? Iste'mol qiladi. Moddiy ne'mat yaratuvchining manfaatini biz unutsak biz jamiyatdagi asosiy harakatlantiruvchi kuch, ijtimoiy munosabatlar, iqtisodiyotning lokomotivlari bo'lgan, demak, ijtimoiy qatlamning manfaatlarini biz ikkinchi planga agar ko'chiradigan bo'lsak, demak, biz fuqarolik jamiyat yarata olmaymiz. Yoki bu fuqarolik jamiyati dengizda kapitansiz, dengizda o'sha motorsiz, eshkaksiz yurgan kemaga qayiqqa o'xshab yuraveradi. Xullas, umuman qisqacha olganda, asosiy aytmoqchi bo'lgan fikrlar shulardan iborat edi. Navbatdagi biz darslarda fuqarolik jamiyatini ijtimoiy kapital nuqtai nazaridan, jamoatchilik nazorati nuqtai nazaridan ko'rib chiqamiz. E'tiboringiz uchun rahmat.